بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا فهم لنا إلا ما فهمتنا، إنك أنت الجواد الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Qadrli dostlar, ahli iymon birodarlar, Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni o'zining haq yo'lida sobit qadam qilsin. Inshaalloh ba'zi fikri yoki aqliy ma'nodagi tushunchalar to'g'risida biroz to'xtalmoqchiman. Yangiliklardan biri Qozog'iston prezidenti iste'foga chiqdi degan informatsiya tarqayapti. Inshaalloh Qozog'istonning kelajak siyosatida qozoq xalqi, musulmon millat o'laroq kelajagi rivojlanishligida yangi ulul amrlar ato qilsin. Alloh subhanahu va taolo qo'shni davlat, qo'shni millat o'laroq ikki xil tilda gapirsa ham asli millati, dini, irqi bir xil bo'lgan davlat, bir xil bo'lgan millat o'laroq ularning bo'ladigan ishlarida Alloh subhanahu va taolo kelajakni sharafli qilsin, rivojli qilsin. Bu hozir juda qaynayotgan mavzu. Albatta, bunaqa mavzular informatsiya orqali eshitiladi. Biz har bitta hodisalarni informatsiya sifatida qabul qilib, o'sha haqida bizdagi bor tushunchalar bilan xulosa berishga shoshilamiz. Inson zotida shunga o'xshagan holat bor. Endi informatsiyalar ichida dezinformatsiya degan narsa bor. Ya'ni xabarni qasddan xunuklashtirish, unga zaharli ba'zi narsalarni qo'shish, eshitayotgan, o'qiyotgan odamning hissiyotiga tegib, asl informatsiyadan odamlarni chalg'itish va informatsiya tarqatayotganda shu dezinformatsiya orqali o'zining asl maqsadlarini amalga oshirish uchun harakat qilish ko'zga tashlanadi. Alloh subhanahu va taolo bunday urinishlarni oldini olganligi uchun ilohiy ta'limot o'laroq oyati karima nozil qilgan. Oyati karimada o'sha a'udhu billahi minashaytonir rojim inja akum fasiqun binaba'in fatabayyanu degan. Agar fosiq bir xabar keltirsa, uni tabayyun qilinglar. Ya'ni informatsiyaning, axborot sizga yetib kelgan xabarning nima ekanligini tekshirish islom ummatining boshqa millatlardan ko'ra fazilatli millat sifatida yer yuzida tanitgan. Imom Buxoriyning Imom Buxoriy bo'lishlariga sabab u kishiga o'ziga yetib kelgan xabarlarni tekshirishlari sabab bo'lgan. Tekshirishda qo'ygan shartlari sabab bo'lgan. Imom Muslimning Imom Muslim bo'lishlariga sabab bo'lgan narsalarning biri u kishiga yetib kelgan informatsiyani tekshirish orqali Imom Muslim bo'lganlar. Mana shu orqali islom dini ta'limotlari san'atga suyangan. Islom dinining asl manbalari bizga qadar shu informatsiyani to'g'ri tekshira oladigan ulamolarning shijoatlari, g'ayratlari, qobiliyatlari orqali, ixlos va samimiyatliklari orqali yetib kelgan. Bu informatsiyani tekshirish tabayyun sifatini o'zida mujassam qilish bilan amalga oshiriladigan holat. Buni nimaga aytayapman? Chunki biz islom asoslarini, qonun qoidalarini gapirar ekanmiz, har doim, har daqiqa shaxsiy tushunchalarimizga bir kishining ergashishligi majbur emas deb kelyapmiz. Shaxsiy tushunchalar, shaxsiy gaplarimni gapirib, mening fikrim bo'yicha shu desam, bu hech kim kimdir unga ergashishlikka majbur emas. Lekin shar'iy asoslarni gapirganimizda, shar'iy asoslarga raddiyasi yo'q. Ya'ni shar'iy asoslar bir kishining o'zi qilayotgan ishini harom ekanligini, nojoiz ekanligini isbotlaydigan shar'iy dalillar bo'lsa, buni qabul qilmaslik uchun dezinformatsiyadan foydalanish usullari tarixdan ham bo'lgan, hozir ham bor, bundan keyin ham bo'ladi. Bu misol mana hozir birodarimiz Muqim Mahmud degan akamiz, ahli ilm inson, Shvetsiyada yashaydigan
musulmon o'zbek millatiga tegishli zotlardan hurmat qilamiz. Oilaviy tutumlari, o'zlarini madaniyatlari, yumshoq ekanlari, zulm ham ko'rganlari, mazlum bo'lib muhojiratga chiqib ketganlari to'g'risida bu kishi tajriba o'laroq ancha tajribaga ega inson. Ilm ma'nosida men ilmli emasman deganlari bu joiz yolg'onlardan, yolg'on gapiryaptilar. Ya'ni hurmat qilaman bu yolg'onlarini. Ba'zan shunaqa inson o'zini kamtarligi bilan bu ishlarni qiladi. To'g'ri, ilmli emasman deyishlari kamtarlik xolos. Ilmli inson bu zilolga o'xshagan tafsirlarni tushunib, tarjima qilib odamlarga yetkazadigan saviyadagi inson. Mantiqni ham joyiga yetkazib o'qigan, adabiy sohada ziyoli toifalarni ichida e'tirof qilinadigan insonlardan, o'zlari yo'qliklari uchun gapiryapman. Bo'lsalar, bu gaplarimni inkor qilsalar, o'zlari biladilar, lekin biz bu guvohliklar to'g'risida ziyoli, eng peshqadam, zamonasining peshqadam insonlarining guvohligini eshitganman. Rahmatli Anvar Qorakamiz bu kishi haqlarida gaplarni gapirardilar, menga aytardilar, ya'ni shunaqa odamlar borligini. Fikriy ma'noda o'zaro muxolif bo'lishlari mumkin ba'zi masalalarda, lekin ziyolilik tabaqalariga, agar o'zbek xalqini bor ziyolilarni bir tabaqalarga bo'ladigan bo'lsak, peshqadamlarda Aloviddin Mansur hafizahulloh ziyolilarni ichida adabiy janr bo'yicha ziyolilarning safida eng peshqadamlardan, shularning qatoridagi Navoiydan desangiz, Navoiyni ham sufi ichib olgan bular. Shu kishiga mana haqimda informatsiyalarni jo'natishibdi. Ya'ni dez informatsiyalarni. U kishi meni suhbatimda kimnidir haqorat qilganim, kofir deganligim haqidagi informatsiyani eshitib ham ko'rdim deyaptilar. Eshitib ko'rganlariga, ya'ni hammasini eshitib ko'rganlariga ishonmayman, chunki aytayotgan fikrlari, xulosalari dez informatsiyani eshitib gapirganligi ko'rinib turibdi. Chunki men kimnidir kofir deyishlik xavorijiy usul ekanligini doim ta'kidlab kelgan, bu haqida 10 ga yaqin alohida darslar uyushtirgan, bir kishini kofir deyishlik mahkama ishi ekanligini ta'kidlagan, amalning kufr ekani bilan e'tiqodiy kufrning farqi borligi, kufrning dunal kufr borligi to'g'risida alohida ilmiy bahs munozaralar qilib buni ta'kidlab kelayotgan odamman. Agar Abror Muxtor Ali kimnidir kofir deyapti degan bo'lsa, buni eshitish kerak. Kimni kofir deyapti u? Kimni din dushmani deb aytayapti? Bu narsalar masalasida avvalo o'zimdan so'rash kerak bo'ladi. Masalan, Umar Alimov Turkistoniy degan bir troll bor. Buning troll ekanligini, ya'ni shar'iy nuqtai nazardan, din nomidan musulmonlarga falon narsani qilinglar deyish yoki falon narsani qilmanglar deyishlikka mutlaqo haqqi yo'q odam. Shar'iy ma'noda dehqonchilik qilsa qilaversin, o'zini tijoratini qiladigan bo'lsa qilaversin, meni gapimni keskin qabul qilayotgan bo'lsa eshitmasin. Meni profilimga kirib, meni profilimni titib o'tirmasin. Men yoqmaydigan bo'lsam, misol uchun, shaxsiy adovati bo'lsa, shaxsiy adovati davom etsa etaversin. Shariat nuqtai nazaridan aytganda, Umar Alimov Turkistoniy dez informatsiyani qo'llab, ya'ni foydalanib, o'zining qilayotgan harom ishini oqlashlikka harakat qilyapti. Odamlarning fikrini burishga harakat qilyapti. Men troll kompaniyalar to'g'risida 2-3 safardan bir gapiryapman. Asosan trollarning o'sha ma'lum joylari achishib ketyapti. Sababi ularning faoliyatlari shariat nuqtai nazaridan harom ekanligini va bunday ishlarni qilishlik musulmon shaxsiyatining din faoliyatini troll profillar bilan amalga oshirishlikka urinishi joiz emasligini gapirib kelyapman. Mana bu fikrlarimga yetarli ilmiy asosda javobi bo'lmagan Umar Turkistoniyga o'xshagan nomardlar, ya'ni bekinib olgan, qochib ketgan, gap kelib gaplasha olmaydi, shar'iy mahkama bo'lsa topib bo'lmaydigan odamlar uzoqdan turib olib akillaydi, vovullaydi, boshqa gapi yo'q, lekin ilmiy asosga kelganingizda yo'q, tuhmat uyushtiradi. Mana shunaqalarning
faoliyatlari buzuq faoliyatlar ekanligini fosh qilib qo'yganligimiz uchun kechasi bilan uxlamasdan bizga dezinformatsiya orqali hujum qilishyapti. Nima deyapti? O'sha Abror Muxtor da'vatni to'xtatsin. Sen kimsan? Meni da'vatni to'xtatishimga haqli o'zingni kim deb bilasan? Umar Alimov Turkistoniy. Sen musulmonlarning hissiyotidan foydalanib o'zingni jinoyatingni, ya'ni shar'iy nuqtai nazardan qilayotgan harom ishlaringni oqlash uchun harakat qilib yurgan nomardsan. Muqim aka aytayaptiki, haqorat qilyapti, falonchilarni kofir debdi, men qo'shilmayman. Men ham qo'shilmayman. Men kofir, musulmon emas deganimda shaxslarni aytmayapman, faoliyatni aytayapman. Troll profillar ochib olib kimligi aniq bo'lmasdan turib, shariat nuqtai nazaridan gapirishlikka hech kimning haqqi yo'q. Shariat nuqtai nazaridan. Bu gapimga inkor bo'lsa, marhamat aytsin. Men xato gapiribman, kechirasizlar, uzr deya olaman. Haqqi yo'q. Kim? Kim Abdurohim Shoshiy kim? Bilmaysizki, uni orqasida yahudi o'tiribdimi, qattan bilasiz? Menga ayting, shu paloncha yahudi emas deb bizga dalil kerak, chunki u shariatdan gapiryapti. Shar'iy nuqtai nazar aqida to'g'risida odamlarni ichiga ixtiloflar tashayapti. Fiqh borasida mening gaplarimni kesib olib, meni din dushmani qilib tasavvur qilishlikka odamlarga harakat qilyapti. Men aytdim, misol keltirdim. Oddiy sodda ba'zi odamlar shundan ta'sirlanyapti. Bu ta'sirlanishlik degani bu haq yo'ldagi faoliyat mag'lub bo'ladi degan emas. Alhamdulillahi robbil alamin, haqning tabiati g'oliblik. Biz haq tarafta tursak bo'ldi. Inshaalloh g'olib bo'ladi haq va biz o'sha g'alabadan inshaalloh nasibador bo'lamiz. Niyatimiz haq yo'lning g'alabasi tarafta turib berish. Va o'sha mening profilimda haqorat gaplarini yozgan bir odamni gapi bilan meni haqorat qilganga bergan javobimni jamlab, mana birovni onasini fohisha deyapti, Abror deyapti. Umar Turkistoniy. Uyatsiz odam, behayo odam, qo'rqoq, sharafsiz odam. Sharafsiz. Umar Alimov Turkistoniy. Agar sharafing bo'lsa, haqiqiy ma'noda iymoning bo'lsa, shariatni o'rtaga qo'y, kel gaplashaylik. O'zbekistonga kela olmayman, qochqinman desang, ayt boshqa yerda. Nima da'voying bor? Meni da'vatni to'xtatishimga shar'iy nuqtai nazardan asosing bo'lsa kel. Men ummatni boshini aylantirmayin. Yetadi ummatni boshini aylantirayotganlar. Men o'zimni bunaqa faoliyatlarda shariatga zid bo'lgan amallarimdan voz kecha olaman. Ochiq odamman, maydonda turibman, kim bilan qanaqa gaplashish kerak bo'lsa tayyorman. O'rtada faqat mezon turish kerak. Shar'iy mahkama bo'lish kerak. Troll profil bor ekan, amakisini tog'asi degan. Amakisini tog'asi deyapti, Abror Muxtorni muridi deyapti. Dalil keltir. Shariatga ko'ra dalil keltir, seni mantig'ing, sasib qolgan mantig'ing kerak emas bizga. Balki ikkinchi profilidir deyapti. Amakining tog'asi degan profil meni ikkinchi profilimimush. O'zim bunday faoliyatlarning jirkanch ekanligini aytib turib, ikkinchi profil ochib olganimushman. Amakisining tog'asi mening ikkinchi profilimmush. Ikkinchi profilim ekanligini isbotla. Isbotlamasang nimaga dezinformatsiya tarqatyapsan? Muqim Mahmud akamizga ham xuddi shunaqa informatsiyalar yetib boryapti. Ya'ni u kishi masalan, men u kishining meni fikrimni ma'qullashligiga umidvor emasman. Har kimning o'zining shaxsiy fikri bo'lishi mumkin. Lekin shar'iy nuqtai nazardan shariatning asoslari o'rtaga qo'yilganda, u Muqim Mahmud aka bo'ladimi? U Abror Muxtor Ali bo'ladimi? U mana bu troll o'zini musulmonman deyotgan Abdurohim Shoshiy da'vosidagi trollar bo'ladimi? Shariatga amal qilish kerak. Shariatga amal qilish kerak. Shariat o'rtamizda turgan asos. Agar shar'iy nuqtai nazardan xato qilayotgan joyim bo'lsa, ochiqmanman. Kimda-kim bilib turib shar'iy nuqtai nazardan xatolarimdan ogohlantirmasa xiyonat qilayotgan bo'ladi. Ogohlantirsin. Janob Hazrat degan profil kim u? Menga aytinglar, kim? Yahudi emas, shu yoki emas, yahudi deganda bir millat o'laroq emas, islom dushmani emas shular.
haqiqiy ma'noda musulmonlar shular dinni g'amida yurgan odamlar deylar, isbotlab beringlar shuni menga, ko'rishib gaplashaylik. Meni haqorat qilyapti. Haqorat qilyapti, men javob beryapman. Sen kimsan-u, menga nisbatan adovating nima bo'lardi deyapman. Javob bo'l, demak menga adovatini izhor qilyapti, haqorat qilyapti. İtten tarqagan troll deyapman. Bu degani bu musulmon emas bu. Bu janob hazrat degan profilning orqasidagi odam bizning hozirgi nazarimizga ko'ra musulmon hisoblanmaydi. Chunki u musulmonlarning ichida kimligi noma'lum. Zararli odam. Zararni daf qilishlik, manfaatni jalb qilishlikdan oldin turadi. Biz bularni din dushmani deb e'tibor qaratib tursak, qachonki musulmonligi isbot bo'lsa, musulmonlarning fardidan bo'lsa, biz buni nima deymiz? Musulmon ekan deymiz. Bo'ldi buning gaplariga, buning muomalasi musulmonga qilingan muomala kabi bo'ladi deymiz. Ungacha biz men troll deganda, mana Rossiyadan alohida fabrikalar ishladi. İşləb turganligi isbot bo'ldi. Bunaqangi troll profillarni aylantirib turgan odamlar, ishlatib turgan odamlar musulmon emasligi isbotlangan dalillar bular. Nimaga bular jirillayapti? Chunki musulmonlar qilmayotgan amalni qilib yurganligi uchun bular jirillayapti. Meni nimaga da'vat to'xtat deyapti? Chunki Umar Turkistoniyning basharasi ochilib qolyapti. Gapi bir tiyillik ekanligi, asli bular musulmonlar nomidan gapirishga haqli emasligi isbotlanyapti. Mana shu narsalarni to'g'ri tushunib olishimiz kerak. Meni gapimga yana qaytib aytaman, ergashishga hech kim majbur emas. Meni biror dona muridim yo'q va biror dona muridga ehtiyojim yo'q. Men o'zim muridman, o'zim haqni orqasidan qidirib yurgan insonman. O'zim haq talabida bo'lgan odamman. Muqim akamiz meni 4 kishi eshitsa bo'ldi deydilar. Bu to'g'ri gap. Menga meni 4 kishi ham eshitish shart emas. Chunki shaxsiy fikrimga din to'qimaganman, hech qachon to'qimayman. Shariatning asoslarini aytayapman. Biror marta javob bo'ldimi? Yo'q. Javob yo'q. Biror marta javob yo'q. Mana o'sha Abdurahim Shoshiyga bir kun aytdim men, yozdim. Agar musulmon bo'lsang, iymoningni tashvishi bo'lsa, bunaqa tuhmatlarni yig'ishtir. Meni gaplarimni kesib, aslida nima uchun gapirganimni boshqa yoqqa burib, dahriylarga gapirgan gapimni kesib, musulmonlarga ishlatib yurgan odam. Qanaqasiga buni shar'iy nuqtai nazardan guvohligi qabul bo'ladi? Qanaqasiga? Yo'q, bunaqa montaj yolg'on, aniq ochiq oydin yolg'on ish qilyapti. Musulmonlarni bir-biriga qayrayapti. Shariat nuqtai nazardan so'rayapman. Muqim akaga ham shu, menga ham shu, o'sha o'zini bekitib olgan odamga ham musulmonman desa modomiki shu. Demak, dezinformatsiya qurboni bo'lmaslik kerak. Dezinformatsiyaning qurboni informatsiyani qanday tabayyun qilish kerakligini bilmagan odamlar tushadi bu qurbonlikka. Xabar keldi, xabarni qanday tekshirish kerak? Qozilarni odobida shunaqa gap bor. Qozini oldiga bir odam bir ko'zi o'yilgan holda kelsa va shikoyat qilsa, falonchi meni ko'zimni o'yib oldi desa, qozi senga zulm qilinibdi deyishga haqqi yo'q. O'sha narga odamni chaqirib eshitish kerak. Eshitib, unga nima bo'ldi deb uni ko'rish kerak. Uni ham gapini eshitish kerak. Balki uni ikkita ko'zi o'yib olingandir. Davud alayhi salatu vasallamning qissalari bor Qur'oni Karimda. Qissatun Naja deydi. Naja, ya'ni qo'y qissasi. 99 ta qo'yi bor odam ustidan bitta qo'yi bor odam shikoyat qilib keladi. Shikoyat qilganda ham devordan oshib tushadi. Davud alayhissalomni kunlari ikkiga taqsimlangan edi. Bir kun roza tutib, bir kun og'izlarini ochardilar. Bir kun xalq bilan masalalarni hal qilardilar, bir kun Allohga o'zlarini atardilar. O'sha xalq bilardi, bugun navbat qabul kuni emas. Davud alayhissalomning qabul kunlari emas, bugun ibodat kuni. Ibodat kunida ikki kishi devordan oshib tushdi. Hayron bo'ldilar. Nimaga bu devordan oshib tushdi? Xalq biladi-ku, bugun meni faqat Allohga atalgan kunim. Lekin tushgan odamlar aytdiki, oramizda muammo bor. Oramizda muammo shuki, mana bu odamni 99 ta qo'yi bor, meni bir dona qo'yim bor. Bir dona qo'yimni ustidan bu tortib olmoqchi yana. Bizga hukm chiqaring deganda Davud alayhissalom, sen
zulüm qıbsan bunga deyivardılar. Mana shu joyda hali ikkita tushgan odam farishtalar edi ular. Mana bu o'ziga o'zi hukm chiqardi dedi va farishta suratiga kirib chiqib uchib ketishdi. Mana shu hodisadan keyin Davud alayhi salatu vasallam sajda qilganlar. Oyatda shu sajda. Sajda oyati shu. Oyat shu hodisada Davud alayhi salam sajda qiladilar. Xatolarini Alloh subhanahu va taolo shu tarzda u kishiga ta'lim beradi. Xato nima edi? Xato o'sha ko'rinishidan mazlum ko'ringan odamni ham eshitib ko'rish kerak. Zolim ko'ringan odamni ham eshitib ko'rish kerak. Ular nima deyapti? Eshitish kerak. Mana shu masala bo'yicha Davud alayhi salomga berilishi kerak bo'lgan ta'lim edi. Bu ta'limni Alloh subhanahu va taolo berdi. Shariat shu, ikkinchi tarafni gapini eshitish kerak. Men kofir deganda mavjud shaxslarni kofir demayapman. Berkinib olgan va o'zini kim ekanligini qasddan bildirmasdan turib, islom nomidan ko'chaga chiqishimiz kerak, miting qilishimiz kerak, palonchini o'ldirish kerak degan provokativ tashviqotlarni qilayotganlar din düşmanları gözümüzü açışımız gerek. Bunu her türlü kılıp, kapravat kılıp, koçurup özlerce, özlerinin batıl faaliyetlerini legallaştırış için türlü hareketlerini kılış yaptı. Yok, bu açık aydın. Kayta kayta takitle yapma. Yok. Özünü kim ekelliğini aşkar kıla aladigen ruhiyette mesmesen demek o'zingga munosib faoliyat qilishing kerak. Shariatga aralashma. Seni ishing emas, ya'ni bu rijollarning ishi. Ularga shunday, keyin men haqimda bo'ladigan tuhmatlardan bittasi, men shaxsiy profillar ochib olib, boshqa profillar. Muhammad Nur degan profilni soxta bir profilni qo'yib qo'yib, Abrorni profili deyshyapti. Yo'q. Meni Abror Muhammad Nur profilim bo'lgan, hozir ham bor, turibdi u, rasmim bilan turibdi, o'tda 5000 ga yaqin podpischiga ham bor uni, o'sha Abror Muhammad Nur degan. U profilni keyinchalik birinchi ochganimdan keyin kodini yo'qotib qo'ygandan keyin Abror Muxtor Ali qilib buni ochganman, buni keyin aktivlashtirganman. U turibdi u nariga. U Muhammad Nur nomi bilan ozodlikka chiqqanman bir paytlar. Muhammad Nur nomini men ekanligimni har doim e'tirof qilib kelganman. Men u, men Abror Muxtor Ali bor shaxs. Abdurahim Shoshi kim? Mana muqobil u aytayotgan gap bilan buni bitta mezonga qo'ying. Kim Abdurahim Shoshi? Itdan tarqagan deyishlikka haqqimiz bor odam, bilmaymiz uni kimligini. Itdan tarqagan bo'lishi mumkin. Ya'ni jismoniy ma'nodagi itdan tarqagan emas, xavorijilardan bo'lishi mumkin. Payg'ambar alayhi salatu vasallam xavorijilarni it deganlar, jahannamni iti deganlar. Gapimda dalil bor meni. Men aytayotgan gapimga dalil keltiryapman. O'sha janob hazrat deganini itdan tarqagan deganda xavorij deyapman buni. Yuqorida meni haqorat qilyapti, haqoratga javob beryapman. Keyin meni so'zimni pastidan o'sha amakining tog'asi degan profil go'yo meni himoya qilmoqchi bo'lib turib, uni fohisha, onasi fohisha deb tashabdi. Shu gaplarni hammasini Umar Turkistoniy menga nisbat beryapti. Uyatsiz, nomard, sharafsiz odamlar shu ishni qiladi. Umar Turkistoniyda demak, sharaf yo'q. Odob, axloq, chiroyli xulq masalalarida men Muqim Mahmud akamizning singari bo'la olmayman, Mubashir domlaning singari bo'la olmayman. Ularning xulq atvori yuksak pardadagi odamlar, ular singari bo'lishlikka meni imkoniyatim yo'q. Men aytilgan gapga javob beraman. Chunki aytilgan gapdan indalmasa, javob berilmasa ta'sirlanayotgan yaqin atrofimizdagi odamlar bor. Ular ta'sirlanmasliklari uchun ularga keskin javobni berishlikni to'g'ri deb bilaman. Bu mening shaxsiy tushuncham. Bu tushunchamga ergashishga hech kimning haqqi yo'q. Hech kimni haqqi yo'q. Bu meni tushuncham. O'ziga turli xil profillarni qo'yib olib, turli o'yinlarni qilayotganlarni juda yaxshi bilaman. Menga asosan hujum qilayotganlar hayotda meni taniyotgan odamlar. Mana bittasi Abu Muslim. Abu Muslimni kim ekanligini bilib bo'lmaydi hozir. Hozir shu. Abu Muslimga kim ozgina zakaz bersa bo'ldi, xohlagan ishni qilyapti u.
Onun troll profilleri kamandası borligini bilemem. O itiraf kigen özü bizge. Nime işlerini kılıp yürgenligini bilemez onu. Oşa Nasreddin Efendi degen profil şuniki ikenligini özü menge aitken. Ha, menden karzı bor, pulli birmesinden kaçıp gitken. Oşa pulli birmeslik uçun buna kangi informasyalan tarqat yetkenligini men Abu Müslim özü yakşı biledi. Başkalar bilmegenligi uçun bu özüçe özüden katta bitti afsanevi profil kursatı yaptı. Afsanevi profil mez. Şer'i bilimlerde 0.10. Şer'i bilimini Abu Müslim'den sonra men ihtiyat bulayım. Kıyım mavzu, kıyım şer'i bilimlerini bilmeydi o. Arabi mutalası yok böyle. Şeriatını bilmeydi o. Küçürgen, çıkargen kitaplarının 80% büyürtme bilen tercüme kılıngan makaleler, uzun makaleler emez. Lekin kim ayeti yaptı Abu Müslim'i kafir deyip? Hiç kim emez. Müslüman adam. İnformasyonu uşalankengi trollerden faydalanıp, hadırgı künde menge nispeten nefretten faydalanıp alıp, şu arkali reyting umidi dege adam. Reyting umidi dege adam. Abdurrahim Shoshi aytibdi ki, falancı beni hayatımda bir kirib xiyonat bilan kaçıp ketgan bir iflos adam boradi. Uşanın gapi bo'yichaymiş, kim degan Alovuddin kızı degan bir qanaqadir profil menga tegishliymiş. Qalanglar da informatsiya olishlik uchun montaj qilib faoliyat yurtayotgan odam, montaj qilib faoliyat yuritgan xoinning guvohligini qabul qilyapti qo'shtirnoy ichida menga qarshi. Otarchi bilan bo'lgan informatsiyada otarchini tarafini olgan edi bittasi. Bular xuddi shu o'zlariga kerak bo'lgan paytida kimni bo'lsa-dam informatsiyasini olishaveradi, farqi yo'q. Shariat, che to'xta, mendan so'ramagansan-ki, isboting bormi o'sha Alovuddinning qizi degan profili menikiligiga isboting bormi? Muhammad Nur o'sha abrori troll profil deb yozib tarqatayotganlar, menikligiga isbotinglar bormi? Kelinglar, men shu guvohlikka qabul qilaman degan, haqiqiy ma'noda iymoniy asosda shu masalani oxiriga yetaman degan odam kelsin, profilimni ko'rsataman, telefonimni ko'rsataman. Menda qanaqa troll profil bor ko'rsin, qanaqa troll profil bor menda. Ular shu troll profillari bilan jinoyat qilib yurganligini oqlash uchun menga tashashyapti. Meni gapirtirishmoqchi, gapirma deyishyapti. Da'vat qilma, da'vat to'xtat deyapti. Bu degani Umar Turkistoniy meni jinoyatimni gapirishdan to'xta demoqchi. Qo'shtirno ichida aytganda, majoziy qilib aytganda Umar Turkistoniy meni butlarimni so'kma demoqchi. Tushunarlimi? Mana shu narsalarga e'tibor qaratinglar. Mana shu narsalarda ularga ta'sirlanmaslik kerak. Troll asosan hujum qilayotganlar trollar, qaraylar. Tuppa tuzuk yuzi bor kelib ko'risha oladigan odamlar yo'q bunaqa gaplarda. Hurmat shariat nuqtai nazaridan bo'ladi. Hurmat to'qmatchini hurmat qilib bo'lmaydi. Hasanboy Yusupaliyev agar menga aytayotgan bo'lsangiz, to'qmatchini hurmat maqomi yo'qoladi. Qachonki to'qmatini to'xmatmas bu aniq dalilim bor deb isbotlasa, men eyvalloh qabul qilaman. Ya'ni uzrimni har qanday joyda so'rayman. Unaqa emaski bular to'xmatni qilaveradi, to'xmatni qilaveradi, dalil so'rasangiz yo'q. Yo'q, dalil yo'q. Abdurrahim Shoshiyishdan tortib boshqa hammasigacha, shu rahim turdi degani shu kungacha qilgan to'xmatining birortasiga menga dalil keltirgani yo'q. Hammasi to'xmat, yolg'on. Abu Müslim'i yazı verdi dedi, dalil yok, vaxt ötüp gitti, indemek etti. Beni dedi, falan davlat adamlarına işleydigen adam dedi, keyin beni tağam bop çıktı adam. Üzürü yok, keçeresiler hata kıldım yok. Hayrullah Hamidip bile uruşup kaptı, Abrar Muhtar Ali deyip beni yazı yaptı da, Hayrullah Hamidip kırıp ispatla dese, falancıdan eşittim, pisancıdan eşittim deyip, yani cilpenle yaptı. Tutqanağı bar adamlar yani. Tuhmat kılmese hayatı utmaydigan adamlar. Şimdi bu dezinformatsiya bilan informatsiyani ajratib olishimiz kerak uchun aytyapman. Muqim akaga ham shu iltimosim. Siz qo'shilmaydigan narsalarga 100% men ham qo'shilmayman. Bor shaxslarni kofir demayman men. Agar meni kofir deyatgan xavorijlarni ham kofir demayman.
Kofir demeyman. Kofirlik masalasining mahkama hal qilishligini juda yaxshi bilaman. U ma'noda Muqim aka sizga 100% qo'shilaman. Ya'ni sizning shogirdingizman bu ma'noda. Haqorat masalalariga ham siz bilan bir xilman. Toppa to'g'ri, hech qachon haqoratlarga qo'shilmayman. Hozir shu kunda ayollar profili bilan hujum qilishyapti o'zlaricha. Ayol profilini ochib olib hujum qilishyapti. Shu shular ham shular. U bunday qilib ko'rishyapti, bo'lmayapti. Bunday qilib ko'rishyapti, bo'lmayapti. Xullas, battar bo'linglar. O'sha trollarga bu gap. Troll profillari bilan fitna fasod qilayotgan, asli kim ekanini bildirmayotgan profillar din dushmanlari deb e'tibor qilinadi. Shariatning nuqtai nazari shu, zararni oldini olishimiz kerak. Zarardan ehtiyot bo'lishimiz kerak, foyda o'zimizniki. Bu narsalar haqida alohida aytishim kerak. Endi bugun oliy mahat talabalarida tahfizdagi talaba aka-ukalarimiz bilan suhbatlashganda biroz aytib o'tib ketdim. Trollar haqidagi meni munosabatimni aniq, ochiq, oydin 3-chi marta takrorlayapman. Kimligini bilsam, qilayotgan ishi fisq bo'lsa-da, uni kufr demayman. Masalan, o'sha Abu Muslimning profillari bilganlarimni aytamanki, yo bular fosiqlik qilyapti xolos. Tog'ut saroy mullasi deb yozyapti meni. Mana shu yozganlarning qaysi biridir unga ham tegishli bo'lishi mumkin, lekin da'vo qilmayman. Bo'lishi mumkin. Chunki bu ishni qilib yurgan odamlar bular. O'zi aytyapti, troll haqida men gapirishim kerak deyapti. Troll haqida u gapirish kerak, chunki trollning mutaxassislari, to'ppa to'g'ri. Lekin u troll men aytayotgan din dushmani troll emas. Men aytayotgan maxsus tayyorgarlikdan o'tgan, shtat bilan ishlayotgan trollarni aytayapman. O'sha trollarni din dushmani ekanligi isbotlangan, musulmonlarni provokatsiya qilib, musulmon yurtlarini ichida mana shunga o'xshagan provokatsiyalar bilan musulmonlarni jinoyatga undab, his-hayajon bilan ularni ya'ni manipulyatsiya qilib, o'zlarining maqsadlarini amalga oshirish uchun shtat bilan tuzilgan fabrikalar, ya'ni programmalar. Bular din dushmanlari tomonidan boshqarilyapti. Buni e'tiborga oling, ulardan din olmang. As-sanadu minad-din, unzuru amman ta'khuduna dinakum. Imom Muslimda rivoyat bor. Bu Ibn Sirindan, Abdulloh ibn Muborakdan ham rivoyat, shu jumla rivoyati bor. Sanad dindandir. Nima degani sanad? Sanad dindan degan nima degani? Kimdan eshityapsiz gapni? Kimligini biling. U din haqida gapirayotgan odamning kimligini biling. Kim u? Kimligi bilinmagan odamni u dindan gapirishga haqqi yo'q. Uni gapini dindan deb olishga ham majbur emasmiz. Majbur emas, olmaslikka majburmiz. Yo'q odam. U nima maqsadda gapiryapti? Oyat gapiradi to'ppa to'g'ri. Yana shu joyda bir narsani aytib ketay. Oyatni gapiryapti boshqa, oyatni dalil keltiryapti boshqa. Farqi bor. Oyatni hamma ham o'qishi mumkin. Ozgina tajvid bilan shug'ullansa, ozgina arabiy savodi chiqsa, misol uchun muallimi soniyni o'qisa, oyatni o'qiyveradi. Hamma ham o'qiyveradi oyatni. Lekin uni dalil keltirish, oyatni dalil sifatida mavzuga aynan tushira bilish ahli ilmlarning ishi bu. Va uni tushuna bilish ham ahli ilmlarning ishi. Hamma qila olmaydi buni. Abdulloh Zufar bo'lgan polemiklarimizda, tortishuvlarimizda dastlab u Abu Hanifa radhiyallohu anhu ni adashgan dedi. Xato qilgan dedi. Omin masalasida. Men o'ta o'sha paytlarda bahs madaniyati bo'yicha aytdim, yo'q, xato sen qilyapsan. Abu Hanifaga falon hadis yetib bormagan degan gap noto'g'ri. U hadisni o'zi rivoyat qilgan Abu Hanifaning o'zlari. Sallariga bu gap yetib bormagan. Agar ilmiy bahsga bahslashadigan bo'lsang, keyin Buxoriyda sahih hadis yo'q dedim, Buxoriyda hadis bor deb Atoni gaplarini keltirdi. Xato edi u. Ato ibn Abi Raboh aytgan gap musnad hadis hisoblanmaydi. Ta'liq bo'ladi u, ya'ni u tobi'ining o'zini gapi u.
o'zining ijtihodi. To'g'ri eshitgan gaplari bor, lekin u hadis, sahih hadis, musnad hadis deyilmaydi. Tushunyapsizmi? Bunga javob yo'q, chunki ilm yo'q. Zufarda oyat o'qish bor, dalil yo'q, dalilni keltira olmaydi. Atrofidagilarni qurbon qilyapti. Ey ukalarim, men ukalarim deb aytaman Abdulloh Zufarni atrofida yurgan muxlislariga. Chunki meni yoshimdagi, mendan katta sal aqli to'lishgan odam ularga ergashmaydi. Aqlida zuf bor, zaif bor odamlar u Abdulloh Zufarni gapiga hayajonlanib eshitib yuradi. Odamda shunaqa his hayajon rivojlanib turgan paytida u his hayajonga berilib ketaveradi. His hayajon insonni to'g'ri yo'lga boshlashi qiyin masala. O'shaning uchun his hayajoni kuchli bo'lgan ayollarga taloq mavzusi berilmagan. Taloq haqqi. Taloq haqqi erkak kishida turadi. Nimaga his hayajondan ko'ra aqlni ishlatishligi uchun? U his hayajon bilan Abdulloh Zufarga ergashishadi. O'zi aytayapti-ki, men sehrlab qo'yishim kerak odamlarni deb. Bu gapinga javob bormi? Nimaga Rasulullohning gaplarini sehr deyapsan? Seni o'zingni gapingni sehr ekanligida to'g'ri odamlarni sehrlab ularni his hayajoniga xitob qilib ko'zlarini bo'yayapsan, gap yo'q. Nimaga Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning gaplarini sehr deyapsan desak, javob yo'q. Ilmiy bunga raddiyasi yo'q. Vaqtni kutib turibdi-da, trollar mavzusi chiqqanligi uchun o'sha trollarni bekinib olib fitna qilayotgan, yuzini berkitib olib musulmonlar ichida adovat, turli xil narsalarni qo'zg'ayotgan, shu gijgijlayotgan trollarni faoliyatini oqlash uchun oyatdan bitta oyatni o'qib shu dalil deyapti. Va jaa rajulun min aqsal madinati yas'a. Qishloqning, shaharning bir chekkasidan bir kishi yugurib shoshilib keldi. Shaharga kelgan 3ta elchini o'ldirmoqchi bo'ldi qavm, o'sha qavmning o'sha odamni o'ldirmoqchi bo'lganligini eshitgan o'sha shahar chekkasida yashayotgan kishi yugurib keldi. Oyat shu. Shu oyatdagi rojulun kalimasi nakra, noma'lum, ya'ni kimligini bilmaymiz, lekin oyatda uni Alloh taolo kimligini bizga aytmayapti-da, o'sha odam hozirgi kunda troll profillar ochib olib faoliyat yuritayotganlarga tushadi deyapti. Holatni ko'ryapsizmi? Ahvolni ko'ryapsizmi, birodar? Unga ergashyapsiz. O'shani gapini haq deb o'ylayapsiz. Lekin o'qiyotganda oyat o'qib, sizni jinoyatga fatvo beryapti. Siz jinoyat qilasiz endi uni gapiga ko'ra. Siz rojulun bo'lib jinoyat qilsangiz, u sizga fatvo beryapti. Lekin buni qiyas ma'al fariq deydi. Umuman bir-biriga tushmaydigan narsalar. U rojulun iymonga da'vat qilayotgan odam. Kelib odamlarni yaxshilikka chaqirayotgan odam. Hozirgi trollar odamlarni provokatsiyaga chaqiryapti. Falonchini o'ldirishimiz kerak, pistonchini undoq qilishimiz kerak, miting qilishimiz kerak deyapti. Qanaqa farq bir-biriga qanaqa tushadi? Va oyatni o'zini keltirib o'tdagi nakra kalima, ya'ni noma'lum kalimani mutlaqqa joriy qilyapti. Kim haq beradi bunga? O'sha oyatdagi rojul kalimasini kimligi ma'lum, u birodar, uni kimligi ma'lum. Ibn Abbos radhiyallohu anhu modan Ka'b Ahbor radhiyallohu anhu dan Wahb ibn Munabbahdan bir qancha shunga o'xshagan mufassir, muhaddis, sahoba, tobi'inlardan rivoyatlar bor. Bir qancha rivoyat. U rojul kim edi? Rojul Habib, Habibun Najjor, Habib ibn Murri yoki Mirri yoki Murri. Ismlarda biroz tasdiq bo'lmaydi. Murri, Mirri o'qilishi mumkin. Oti bor uni. Habib ibn Murri, tarixda bor odam. Madina, qaysi Madina, qaysi shahar? Antokiya. U odam nima bilan shug'ullangan? Najjor bo'lgan, duradgor bo'lgan. Kullik hunarmand ishlari bilan shug'ullangan.
Nimaga shahar chetida yashagan? Chunki saqin bo'lgan, kasal, betob bo'lgan u. O'zini juzom, ya'ni kasali bor, odamlarga aralasha olmaydigan. Shunaqa kasali bo'lgan, kuniga topgan rizqini ikkiga bo'lib, bir qismini oilasiga yedirar ekan, bir qismini o'sha kuniga sadaqa qilar ekan. Shunaqa darajadagi tavakkuldagi odam ertaga nima rizq keladi, kutib o'tirmas ekan. Nimaga shahar chetida kasalligi borligi uchun? Nimaga u eshityapti? Chunki haqiqatda shahari chetida uyi, odamlardan ajrab chiqqan. Kirgan elchilarni o'ldirmoqchi bo'lgan qavmning gapini birinchi u eshityapti. Kelib odamlarga, "Oy, sallar, buni qilmalaring" dedi, uni o'ldirishdi. O'sha juzomni o'ldirishdi, ya'ni Habib ibn Najjorni o'ldirishdi. Tabariyda, tafsiri Tabariyda, Ibn Kasirning Al-Bidoya va Nihoya asarida o'sha odamning ismi Habib ekanligini rivoyati bor. Ibn Mujallizdan bo'lsa kerak, Ibn Mujalliz degan roviylardan biri aytadiki, uni ismi sahobalar ichida Habib degan sahoba bor edi. Shuni ismi bilan bitta bo'lgan. U payg'ambar alayhi salatu vasallamning elchisi edi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Musaylamatul Kazzob payg'ambarman deb chiqqanda Habibni chaqirib aytdilarki, "Sen borib Musaylamani bu qilayotgan ishiga, ya'ni elchi sifatida jo'natganlar uni noto'g'ri da'vatiga qarshi sifatida." U elchini o'ldirgan o'sha Musaylamatul Kazzob payg'ambarlik da'vosini qilgan jirkanch maxluq, payg'ambar alayhi salot va salomning elchisi bo'lgan Habibni o'ldirgan. Kelganda Muhammad haqida nima deysan deganda, u kishini Allohning rasuli deyman. Meni haqimda nima deysan, meni rasulligim haqida nima deysan deganda, nima deding, eshitmadim degan. Shunda omburga o'xshagan narsa bilan itini yulib oladi. Yana Muhammad nima deysan haqida deganda, u kishini rasul deyman. Meni rasulligim haqida nima deysan desa, eshitmayapman gapingni degan. Rasululloh haqida gapirsa, tasdiqlayman Rasulullohni, Allohning rasuli deyishga. O'zini so'rasa, "Sen gapingni eshitmayapman, nima deyapsan?" degan. Mana shunaqa qilib o'ldirilgan u, shahid qilingan. Mana shuning ismi Yosin surasida kelgan Najjorning, rojulning ismi bilan bir xil edi degan roviylarning rivoyati bor. Ana endi o'sha Abdulloh Zufarga ergashayotgan ukalarim, qadirdonlarim, sizlarni Abdulloh Zufar xavorijilarni peshvosi sizlarni aldayapti. Oyat dalil keltiryapman deyapti-yu, oyat o'qiyapti xolos, dalil tushmaydi bunga. Rojul kalimasi bugungi kunda fisq, fasod, troll profillari bilan musulmonlarga zarar berayotgan profillarning faoliyatini oqlamaydi. U rojul noma'lum emas edi, ma'lum edi odam. Agar noma'lum ekan desak, Qur'oni Karimda qancha noma'lum oyatlar bor. Tafsirini ko'rsangiz, kimligi aniq. Subhanaka hada buhtanun azim. Oysha onamiz haqida, Oysha onamizni zinoda ayblagan munofiqlarga qarshi Alloh taolo u kishini haqlaridagi ifk bo'xton ekanligini aytdi. Kim o'shatdi? Oyatda yo'q. Oyatda yo'q, xohlaganimizga tushiramizmi? Tafsir o'qimaymizmi? Hadisdan bunga dalil keltirmaymizmi? Keltirmasak nima bo'ladi? Shi'alar subhanaka hada buhtanun azimmi Fatima onamizga tushgan deyishadi. Oysha onamizni u jirkanch maxluqlar zinoda ayblaydi. Bu oyatlar Fatimaga tegishli deydi. Qani ismi yo'q? Abdulloh Zufar sizlarni dunyo hayotingizlar bilan o'ynashyapti. Oxirat hayotingizlarga botil tarafga sizlarni yo'naltiryapti. Mana shu narsalarga, mana shunga o'xshagan ilmiy haqiqatlarga ko'zingizni ochib tikiring. O birodar, diningizni qandaydir xavorij tushunchadagi na bir ahli ilm, na bir aqli raso odam guvohlik bermagan shu Abdulloh Zufarga o'xshagan safsatavozlarga topshirib qo'ymang. Siz dinni asl manbasidan oling. Sizga oyatni o'qib berish kifoya emas, uni dalilga tushirib berish kerak. Tushmayapti bu, tushmayapti bunga dalil.
Bu aytayotgan gap sizni aldayapti. Oyat dalil keltiryapti deb o'ylashingiz uchun oyat o'qiyapti. Ma'no aytayotganda o'zini gapini gapiryapti. Shuni raddiya sifatida raddiya deb o'ylab menga jo'natishyapti yana. Botil toifa. Botil jamoa. Unga ergashmang. Birodar, o'zingizni o'zingiz qurbon qilasiz. Bu men sizni tanimayman, ko'rmaganman. Tanishni ham ko'rishni ham qadar ilohiy nasib qilmas, lekin bu gaplarni yetkazyapman men. Allohim guvoh. Bu siz ketayotgan jarlikdan ogohlantiryapman. Abdulloh Zufar jarlikni ichida yotgan baqa. Sizlarga faqat vaq-vaq qilyapti xolos. Yaxshi e'tibor bersangiz, Alloh subhanahu va taoloni zikr qilyapti u baqa ham. Lekin chaqirayotgan tomoni chaqirayotgan tomoni sizni balchiqqa chaqiryapti, jarlikka chaqiryapti. Keskin gapiryapsizmi? Ha, keskin gapiryapman. Chunki men nima keskin gapiryapman? Chunki Muqim Mahmud aka emasman men. O'sha farqimiz bor shu tomondan. Mubashshir domla emasman. Farqimiz bo'lish kerak axir, insonning farqi bo'lish kerak. Hamma odam bir xil bo'lishligi, bular mag'lub bo'lgan paytida hayoliga axloq kelib qoladi, xulq, odob kelib qoladi. O'zlari tuhmat qilgan paytida odobni bir chekkaga sop qo'yishadi. Cho'ntagida ham yo'q ularning odob. Maskani kiyib olishib, troll bo'lib olib xohlagan gapni gapiradi. Abror Muxtor Ali, da'vatni to'xtating. Keling, Umar Turkistoniy, chaqiring yoki mana shu dalillarim bor. Ommaning oldida shar'iy dalillar bilan qilayotgan ishingizni xatoligini isbotlab beraman deng. Eyvalloh, men dunyo oxiratda men ham adashib ketishlikdan qo'rqaman. Meni ham umidim bor oqibatim Mahmud bo'lishligini, oqibatim yaxshilik bilan tugashligini umidim bor meni ham. Shaxsiy fikrlarimga dinni qurol qilib olishlikdan qo'rqaman men ham. Shaxsiy fikrlarimga yana qaytib aytaman, ergashmang. Lekin mana bu tuhmatlaringiz va Photoshop qilib, fotomontaj qilib, har turli gaplar bilan meni yomon otlik qilishga urinishingiz shaxsiyatim sifatida bemalol haqqingiz bor, qilavering. Qiyomat kuni inshaalloh bu haqida suhbatlashamiz. Lekin dinim haqida, dinimga asoslar haqida gapirayotgan gapimga soya tushirishga mutlaqo haqqingiz yo'q, Umar Turkistoniy. Musulmon bo'lsang, kel degan gap bilasizmi nima degan? Musulmon odamni seskantiradigan gap bu. Musulmonmisan? Men Abdurahim Shoshiga aytayapman. Musulmon bo'lsang, iymoningni tashvishi bo'lsa, shu ummatning manfaati uchun kel. Kel, yuzma-yuz gaplashaylik. Xatoyimni ko'rsat. Kesib olib, dahriyga ateistga aytgan gapimni kesib turib musulmonga qarshi montaj qilishliging qaysi dalilda bor? Meni rasmimni qo'yib yoniga o'zining rasmini qo'yib qo'yibdi, ya'ni uzun quloqlik eshakki rasmini. O'sha o'zining rasmi u. Bu yoqda meni rasmim, yoniga o'ziga o'xshatib qo'yibdi meni. Shariatda qayerda bor shu ish? Qayerda bor? Qaysi dalil bor? Mana bularda odob axloq haqida gap. Yo'q, bular qilayotgan ishidan mas'ul bo'lmasligi uchun berkinib olgan. Sodda qilib aytganda shu. Qilayotgan ishiga mas'ul bo'lmasin. Shar'iy mahkama tuzilsa, birinchi san osilasan deyapti meni. Shar'iy mahkama seni qo'lingda emaski, shariat dalillari bo'yicha kela olmaysanki, Sayyid Islomning ham kela olmaydi, Umar Turkistonning ham kelmaydi. Kelmasligini bilib bunaqa tuhmat qilyapsizlar. Mana bu tuhmatlardan ko'zimizni ochishimiz kerak. Abdulloh Zufarning aqida, fiqh, islom usullari to'g'risida ma'lumoti yo'q. Ehtiyot bo'linglar. Oyatni o'qib ma'no aytayotganda o'zining shaxsiy tushunchasiga ergashtiryapti. Mana masalan, sizga bitta hozirgi misolni aytaman. Sizlarni aldayotganligini aqlingizni biroz ishlatsangiz bo'ldi, tushunasiz. Aytayaptiki, men aytayapman. Yuzini berkitib olib shar'iy nuqtai nazardan gapirishga haqqi yo'q. Bunga dalil sifatida yuqorida aytdim. Sanat dindandir degan Ibn Sirinning gapi bor. Abror Muxtor Aliyning gapi emas. Sanat dindan degani diningizdan kimdan olayotganingizni bilishingiz kerak degani. Davomida unzuru annan ta'khuduna dinakum
diningizni kimdan olayotganingizga qarang deyapti. İbn Sirinni qabul qilamizmi? Qabul qilamiz. Biz qabul qilamiz. Biz Abdurrahim Shoshi qabul qilmasa, ya'ni Abdulloh Zufar qabul qilmasa, Umar Turkistoniy qabul qilmasa ularning ishi u. Chunki zotan bular fohishalarning gapini qabul qiladigan odamlar. Bular otarchilardan informatsiya olib musulmonlarni qoralashi uchun uni qabul qiladi. Ibn Sirinni biz qabul qilamiz. Sanad dindan ekanmi? Dindan. Dindan gapiradigan odam kimligini ko'rishimiz kerak ekanmi? Ko'rishimiz kerak ekan. Unzuru deyapti Ibn Sirin. Qaranglar, nazar solinglar. Kimga? Amman bir kishigaki ta'khuduna dinakum. Diningizni o'shandan olasizlar. Qarash kerak ekanmi? Qarash kerak ekan. Shunaqa desak, javobni qarang, javobni. Yuzi ochiqlar nima qilyapti? Abdulloh Zufar gapini qarang. Yuzi ochiqlar haqni gapirmagandan keyin yuzimizni bekitib gapiramiz da deyapti. Bu dalilmi bu? Yo'q, mantiq bu, falsafa. Falsafa o'qiyapti. Shariatdan dalil keltirsak, unga javoban falsafa o'qiyapti. Imom Shofiy aytganlarki, butun dunyo ochilib ketsa ham hijob farz. Bütün dünya yüzü açılıp getip açık saçık bulup gitseyen ayollarga hijab farz. Bütün erkeklerinin kalbi takvaga tulup gitse hem gözünü namahramdan bekitiş farz. Yani bette mantık rol oynamaydı. O Abdullah Züper senin mantığın rol oynamaydı bitti. Hamma takvadar ki açık saçık yürürsün hatırla degen gap yok. İslam qoidasi bu. Yuzi ochiqlar haqni ayta olmasa, yuzini berkitib olib gapirish kerak. Ibn Sirinni gapini nima qilamiz unda? Dalil, senga dalil keltir desak, daliling yo'q. Mantiq. E'tibor beryapsizmi? O'zining tushunchasini quvvatlashlik uchun shaxsiy mantiqi bilan aldayapti sizni. Voy ukam. Voy birodarim, Abdulloh Zufar sizni aldayapti. Aldayotganini o'zi bilar, bilmas u keyingi masala. Uni hisobini men qilmayman. Lekin mantiq ilmning asosiga usuliga ko'ra Abdulloh Zufar sizni aldayapti. Uni muxlisi bo'lib turgan birodarim, ko'zingizni oching. Yuzi ochib gapirish kerak. Gapirmagan taqdirda ham yuzini berkitgan odam dindan gapirishga haqqi yo'q. Ya'ni hukm joriy qilishlikka. Mana bundoq qilinglar, da'vatni to'xtat, mitingga chiq, falonchini borib o'ldir, bu gaplar islom asoslariga tegishli gaplar. Buni gapiradigan odam ma'lum profil, ma'lum san'at bo'lish kerak. Ya'ni bor ko'rishimiz mumkin bo'lgan odam bo'lishi kerak. Mana shu yolg'onchilarning yolg'onini fosh qilib qo'yganligimiz uchun ular qo'lidan kelganicha hozir harakat qilyapti. Jamoaviy bo'lib harakat qilyapti. Ularning bu jamoaviy harakatlariga Alloh subhanahu va taolo nusrat bermasin. Alloh subhanahu va taolo qilayotgan o'sha ishlarida ularning mag'lubiyatini o'zlaridan chiqarsin. Din shar'iy nuqtai nazardan amal qilish kerak bo'lgan dinga Haq subhanahu va taolo o'zining rijollarini chiqaradi. Bu dinning hech qachon amal qilishlikda shaxsiyati yo'qolmaydi. Bo'ladi. Berkinganlar berkinib olishi mumkin, lekin bu din inshaalloh o'z joyiga boradi. Xo'p. Savol-javoblarga o'tmaymiz. Umumiy munosabat sifatida xulosalaymanki, informatsiya qabul qilishlikda sof informatsiyani tabayyuni, haqiqatini o'rganish kerak. Ikkinchi tarafni eshitmasdan meni fikrim shundoq, qo'shilmayman, san mana qaykansan deyishlikdan oldin ikkinchi tarafdan uning mulohazasini, xulosasini eshitish kerak. Meni trollarni hammasini kofir dedi, rasmini qo'ymaganlar troll, seni ham kofir dedi deb odamlarni gijgijlashyapti. Yo'q, rasmini qo'ymaslikni 100% haqqi bor. Buni hech kim to'sishlikka haqdor emas. Men ham o'zimni haqdor deb bilmayman. To'smayman. Bemalol yuzini to'smaga bekitganlar bekitaversin. Lekin shariatdan, dindan gapirayotganda kimligi ma'lum bo'lish kerak.
shar'iy nuqtai nazardan musulmonlarni gijgijlab, o'sha janob hazrat deb nom qo'yib olib, Abdurrohim Shoshiy deb nom qo'yib olib, falonchi fosiqni o'ldirish kerak, kofir murtad bo'ldi, uni mashinada bosib ketsa ham, pichoqlab o'ldirib ketsa ham bo'laveradi deb yozayotganlar, bular provokatorlar. Bunday ishlar amalga oshirilsa, ummat zarar ko'radi desam, endi gapimni kesib, Abdurrohim Shoshiy hukumatni ahmoq deyapti, hukumat bunga zulm qiladi, musulmonlarni uradi deb yozyapti. Meni shunaqa dedi deyapti. Yolg'on kazzob odamlar, unaqa deyotganim yo'q. Qaysi hukumat bo'lishdan qat'iy nazar, qaysi davlat bo'lishdan qat'iy nazar, dunyoning qaysi chekasi burchagida bo'lishdan qat'iy nazar, bunday provokatsiyalarga uchmaslik kerak. Yangi Zelandiyadagi anavi qotil, terrorist masjiddagi musulmonlarni, qurolsiz ibodatda turgan musulmonlarni otib tashlagan iflos birinchi sudda, ya'ni tergovda senga nima bu narsa bo'ldi desa, eng oxirgi 2007-yildagi Stokgolmda musulmonlarni o'sha mashinada odamlarni bosib yuborganligi menga turtki bo'ldi deyapti. Provokatsiya bular. Hammasi musulmonlarni yomon otlik qilib ko'rsatib, shu orqali musulmonlarga zarar berib yetkazishni xohlashadi. Bu meni umumiy xulosalarim. Endi biz buddagi o'sha payg'ambar alayhissalotu vasallam haqida bir axloqsiz gapni gapirgan odamni o'ldirish kerak degan odamlarga senda nima haqqing bor desak, tarafini olyapti deyishyapti. Unaqa emaski. Biz musulmonlarni tarafini olyapmiz. Ya'ni uni unga zarar yetkazib qo'ysa, butun boshli musulmonlarga zarar keladi. Poylab turishibdi bu narsalarni. Qancha odamlar, qancha biz hozir faqat O'zbekistonda emas, butun dunyoning siyosatida maydondagi, siyosiy maydondagi xalqmiz, millatmiz. Bugun xohlagan ishimizni qilib, xohlagan chegaramizda, xohlagan narsani qilishlikka imkoniyatimiz yo'q. Yon-qo'ni qo'shni atrofni e'tiborga olish kerak. Mana bu narsalarga e'tibor berish kerak. Shar'iy nuqtai nazardan, shariatning asoslari, maqsadlariga ko'ra amal qilishlikni taklif qilsa, oyatga amal qilmayapti, haqni bekityapti degan quruq tuhmatlarni qilishyapti. Hazrati Umar radhiyallohu anhu bo'lganlarida o'sha davrda Hazrati Umarni ham bular shunaqa deyishardi. Kuchi duhi yetmaydi-yu, Hazrati Umar bo'lganda bularni enasini ko'rsatib qo'yardi o'zining davrida. Lekin Hazrati Umarni ham sharoit maqsadga ko'ra o'g'rini qo'lini kesmaganlari, sharoit maqsadga ko'ra payg'ambar alayhi salatu vasallam nikohlagan nikohni endi nikohlamaymiz deganlari, ya'ni uch taloqni bir lafzda uch taloq degani. Uch taloqni bir lafzda aytsa, uch taloqqa tushadi degan gap Hazrati Umarning gaplari. Payg'ambar alayhi salatu vasallam davrlarida uch taloq bir lafzda tushmas edi. Tushsa ham payg'ambar alayhissalom qolganiga javob berasan derdilar. Hazrati Umar shariatning maqsadlari bo'yicha ba'zi narsalarni shariatning maqsadlariga ko'ra joriy qilganlar. Oyatga amal qilmayapti bu deb janjal qilishlikni misoli shunga o'xshaydi. Oyatga, maqsadlariga amal qilishlikda barchamiz ilm asosiga amal qilishimiz kerak. Gap biroz cho'zilib ketdi. Qancha bo'pti ekan? Bir soat bo'pti. Inshaalloh o'zi bir soat gapirmoqchi edim. Alhamdulillah. Alloh subhanahu va taolo mana bizning pozitsiyamizni o'zi bayon qilyapmiz. Hidoyatda bardavom qilsin barchamizni. Muqim akaga ham bu gap vaqtlari yo'qdir, eshitmagandirlar. Eshitsalar aytib qo'yay. Troll profillarda mana Usmon Abdulloh degani. Bu endi chirib ketgan trollardan. Chirib tamom bu bo'lgan. U Usmon Abdulloh degani Sodiq Samarqandini ham kofir deydi. Shu Abdurrohim Shoshiylar bilan birga profilda aylanib yuradigan odamlar. U Abdulloh Buxoriyni ham hattoki kofir deydi bular. Shunaqa chirigan odamlar. Endi bu bularning qoni, bularning aqidasidagi tushuncha shuda, Hazrati Aliniki kofir deyishgan bular. Hazrati Aliga ta'ni nima bo'lgan? Nimaga Usmonning qasosini olmayapsan? Nimaga kechiktiryapsan? Qilib Hazrati Alining yoqalariga yopishgan shuning dodalari, shuning ajdodlari. Aqida ma'nosidagi ajdodlari. Endi biz kim bo'lamiz? Hozir har kuni 20 talab, 30 talab menga
troll profillardan o'ldiramiz, qatl qilamiz, kallangni olamiz deganlar keladi. Ajablanmayman. Hazrati Ali'ni, Hazrati Usmon radhiyallohu anhu va Hazrati Umar radhiyallohu anhum ajma'inlarni shu tushunchadagi odamlar qatl qilishdi, shahid qilishdi. Haq da'vosidagi aqida, e'tiqod tushuncha maslakda islom tushunchalarini yo'li mana shunaqa ekanda. Hamma sizni yoqtirishligi to'g'ri emas ekan. Sizni yoqtirmasdan sizga hujum qilayotganning kimligini bilish kerak. Kim ular? Trollarmi? Ushnaqangi Usmon Abdullohga o'xshagan, Umar Turkistoniyga o'xshaganlarmi? Abdurrahim Shoshiyga o'xshaganlarmi? Ko'ngil xotirjam. Alhamdulillah robbil alamin to'g'ri yo'lda ekanmiz bir ma'noda. Bu mafhumul muxolifa qoidasiga ko'ra shunaqa ekan. Umidlar xazinasi tugatay endi debdi. Mana shunaqalar gapirsa tugatkim kelmay qoladi. Lekin seni gaping bilan emas. Alloh subhanahu va taolo bizlarni qilayotgan ishlarimizda o'zi nusrat ato qilsin. Musulmon ummatining birdamligini, ahli sunna val jamoa maslagi atrofida birligini Xudoy taolo o'zi ta'minlasin. Troll profillar ochib olib, musulmonlarga qarshi fisq fasod tarqatayotgan, bu Umar Turkistoniyga o'xshagan fosiq profillarning faoliyatlarini Alloh subhanahu va taolo mag'lub qilsin. O'zining oilasini, o'zining qizini qochiqda yurgan, ya'ni qochib yurgan, mazlum bo'lib yurgan musulmonlarga Skype bilan telefonda orqali nikohlab, undan informatsiya olgandan keyin qizini ajratib olib, boshqa bir tomonganlarga yana sotib yurgan Umma Abdulaziz degan xotinlardan Alloh subhanahu va taolo ummatni ogoh qilsin. Ko'zimizni ochaylik. O'ta sharafsiz odamlar, oilada erkakni bir tinga olmaydigan odamlar. Mana shunaqalardan ehtiyot bo'lish kerak. Menga bugun kecha bir ayol profilda bittasi yozyapti. Menimcha ayol emas. Ayol profilda yozyapti. Sizga tushunmayman deyapti. Tushunmaysan, nimaga tushunmaysan? Savolim bor. Nima savol? Nimaga sizga hukumat tegmayapti deydi? Nimaga sizni qamamayapti deydi? Nima uchun qamash kerak meni? Haq yo'lda bo'lganingizda qamalardingiz deydi. Haq yo'lda bo'lsam qamalar ekanman. Hazrat rahimahulloh haq yo'lda edilar, qamalmadilar. Millionlab o'zbek zabon musulmonlar shu zotning tafsirlaridan, kitoblardan foydalanib dinlarini o'rganishdi, tarqatishyapti. Alovuddin Mansur hafizahulloh qamalgani yo'q. İlk o'zbek tilidagi mufassirlardan, ziyoli zotlardan. Abduhakim Qoradoda katta-katta ulamolarning ustozi bo'lgan, 90 dan 100 dan oshib vafot topdi. Din uchun, shariat uchun amal qilgan odam. U kishi hayotlarida bir marta qamalgan. Uni ham dini deb qamalmagan u kishi. Tijoriy yo'l bilan qamalgan. Qoida emas-da bu, ya'ni bularning tushunchasi shu. Bular shunaqa o'rtalariga mezon qo'yib olishgan. O'sha mezonga tushsa meni domlam, mezonga tushmasa bu falonchiga xizmat qiladi, pistonchiga xizmat qiladi. Qanaqa u, qanaqa mezon bo'ldi? Qaysi shariatda bor bu? Shar'iy dalil bormi shunga? Isboting bormi? Yo'q, isbotim yo'q. Mening kallamda shu. Kallangni pishirib yegin. Biz unaqa kalla bilan yurmaymiz. Seni kallang bilan yurganimizda senga o'xshab qolardik. Alhamdulillahi robbil alamin, senga o'xshamayapmiz. Dedik, xullas shu voqealarni biroz munosabatini bildirdim. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni hidoyatda bardavom qilsin. Dinini yaxshi o'rganib, dinning asl maqsadlarini yaxshi tushunib, o'sha maqsadlar asosida dunyoda Allohning roziligini topib, qiyomat kuni hisob-kitobdan yengil o'tib, Alloh subhanahu va taoloning rahmati bilan jannatga kirib, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga qo'shni bo'lib jannatda abadiy umr guzaronlik qilishimizni Alloh subhanahu va taolo barcha samimiy xolis musulmonlarga nasib qilsin. Subhanakallohumma va bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.